Ko'chani oxiriga keldim. Diditdenchi? Didit. Erga bo'lmasa. Bilmayman, ajrashaman, jonim. Hey! Nima ajrashaman deyapsanlar? Mana buni gapini eshiting, rais buva. Rais buva, mani dugonalarim erlari xotinlariga gelik sovg'a qilyapti. Mani nimam kam? Siz dadangiz veli miymaga geli miymoqchimisiz? Alo, ha, xotin. Ovqat chuchvara qil. Chuchvara. Bo'pti. Va Jennifer Lopez, sizga bitta savolda, bu eringiz ust boshlarini qachon dazmol qilgansiz? O, yuzi bilan подсвет bo'lib qolibdi. Давай uyga kiramiz hozir, bolalarga yaxshi qarab yerda duo qilib o'tiramiz. Tushundingizmi? Давай, bigon bilan zangil bo'y. Kimsiz o'zi siz? Bizga aql o'rgatasiz, ey chol. Yop og'zingni, og'zimga tasha, tez. Qo'yvoring, siz ham jonimga tegib ketdingiz. So'zlarim yetib bormagan qalblarga achinmadim. So'zlarimga achindim. Real zo'r, Barsi Real zo'r, Stop! Barsa zo'r, Real zo'r deb tortishasanlar. Bir-biri bilan it mishiq bo'lasanlar, o'ldirib qo'ygudek istoriyalar qo'yasanlar. Hozir Mbappe kelyapti-da, Samandarjon meni deb tortishyapti deb Ispaniyadan kelyapti-da. Mana keladi, mana keladi. Sen Barsa zo'r deyapsanmi? Ha, bo'pti, Barsa zo'r. Sen Real zo'r deyapsanmi? Real zo'r. Bekallarni beshtasini aytdi. Tur yo'qol nariyoqqa. Ana Reshford kelayotgani ham yaxshilikka bo'lyapti. Zo'r bo'ldi. Yozni issig'ida Flavis ketadi-da, ko'z tegmasin. O'zbekistonda любой hududida bor. Mana shu Flavisning nokligichi o'ta mo'tadil chiqqan. Subtropik mamlakatlardan ham top bo'lmaydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Otasiga rahmat ixtiro qilgan odamdi. Bekarga yil brendini olmaganda bu Flavis. Va mahallalar obodonchiligiga qara, somsaxonaga sous qilaman ama. Jonginam yuraveriydi. Beparosat. Seni itara ekan. Kim? Men.